بسم الله الرحمن الرحيم. قميص طويل uzun ko'ylak. Ha? Agar ko'ylak uzundir deb birinchi ko'ylakni aytib, ko'ylak haqida xabar bermoqchi bo'lsak, al qamisu tawilun, ko'ylak uzundir deymiz. Ana endi ko'ylakni qandayligini aytmoqchi bo'lsak, qamisun tawilun deymiz. Ya'ni qamisunga alif lom bermaymiz. Uzun ko'ylak bo'ladi. Ana mudarrisun, men o'qituvchiman. Ana endi bu yerga qaysi bir mos kelyapti? Qovusni ichiga ikkita so'zni berganlar, shu ikkita so'zning qay biri mos kelsa, o'shani qo'yamiz. Ana mudarrisun, men o'qituvchiman. Qanday o'qituvchisiz? Jadidun, yangi o'qituvchiman mana. Sahlun, oson degani. Al-asforu, chumchuq, toirun, qushdir. Qanday qush? Kabirun, sog'irun. Sog'irun, kichik qushdir. Xolidun, xolid, talibun, talabadir. Qanday talaba? Mujtahidun, tirishqoq talabadir. Sa'bun, qiyin degan. Sahalun, oson. Bu lug'atlarni ham yodlab olamiz. Abbasun, tajirun. Abbos tijoratchidir. Qanday tijoratchi? Qanaqa tijoratchi? G'aniyun, faqirun. Boymi, kambag'almi? O'zimiz tanlab olamiz. Ikkisi ham tushaveradi. G'aniyun deylik. Abbos boy, tijoratchidir. Ala sariri, karavatning ustida qamisun tawilun, uzun ko'ylak bordir. Saqilun, og'ir degani. Fil g'urfati, xonaning ichida bordir degani. Kursiyun, kursi, qanday kursi? Qasirun, qisqa yoki jamilun, chiroyli. Chiroyli kursi bordir. Xo'p, mudarrisun jadidun, yangi o'qituvchi. Hamidun, mudarrisun jadidun. Hamid, yangi o'qituvchi. Abbasun tajirun g'aniyun, Abbos boy tijoratchi. Amudarrisun hamidun, Hamid mudarrismi? Na'am, hamidun mudarrisun jadidun deymiz. Hamid yangi o'qituvchidir. Amudarrisun qadimun huwa, u eski o'qituvchimi? La, huwa mudarrisun jadidun, yo'q, u yangi o'qituvchi. Amudarrisun jadidun huwa, u yangi o'qituvchimi? Na'am, ha. Huwa mudarrisun jadidun, ha, u yangi o'qituvchi. Atajirun Abbasun, Abbos tijoratchimi? Na'am, ha. Abbasun tajirun g'aniyun, Abbos boy tijoratchidir. Atajirun faqirun huwa, u kambag'al tijoratchimi? La, huwa tajirun g'aniyun, yo'q, u boy tijoratchi. Atajirun g'aniyun huwa, u boy tijoratchimi? Na'am, huwa tajirun g'aniyun, u boy tijoratchidir. Mana javobini ham beribdilar. Al ajibatu, javoblar. Al ajibatu, mudarrisun jadidun. A mudarrisun hamidun, yangi o'qituvchi degani bu. Hamid o'qituvchimi? Na'am, ha. Hamidun mudarrisun, ha, Hamid mudarrisdir. A mudarrisun qadimun, huwa qadimun, huwa dani ismini cho'zamiz. U eski o'qituvchimi? La, yo'q. Huwa mudarrisun jadidun. Yo'q, u yangi o'qituvchi. Mudarrisun da r'ni ikkilantiramiz. A mudarrisun jadidun huwa, u yangi o'qituvchimi? Na'am, ha. Huwa mudarrisun jadidun. Ha, u yangi o'qituvchi. Atajirun Abbasun, Abbos tijoratchimi? Na'am, Abbasun tajirun. Ha, Abbos tijoratchi. Atajirun faqirun huwa, u kambag'al tijoratchimi? La, huwa tajirun g'aniyun, yo'q, u boy tijoratchi. Atajirun g'aniyun huwa, atajirun tanasini cho'zamiz. Atajirun g'aniyun huwa, u boy tijoratchimi? Na'am, ha. Huwa tajirun g'aniyun, ha, u boy tijoratchidir. Bugungi darsimiz qani, ha, shuni o'zi kifoya qilar ekan, uni keyin o'tamiz inshaalloh.